mashina agar sakrab ketadigan bo'lsa, bu narsa noto'g'ri uстановка qilingandan bo'ladi. Uстановка qilayotganda malakali uстановка qildirish kerak yoki ustida yopishtirilgan nakleyka qo'llanmasi bo'yicha uстановка qilish kerak. Bu narsa oson. Birinchi sababi transportirovka boltini yechish kerak, qattiq yuzaga qo'yish kerak, oyoqlari regulirovka qilingan bo'lishi kerak. Hozir bizning mashinada transportirovka boltlari yechilmagan ekan. Bolt yechgandan keyin boltni olayotganda uchli plastmassasiga e'tibor berish kerak. Mahsulot ichiga qolishi kerak emas, shovqinmaydi. Boltlarni yechib oldik. Oyog'ini tekshiramiz. O'rinda turganini mashinani. Mashina yaxshi turibdi. Tekshirib ko'ramiz. Mashinamiz yaxshi ishlayapti, sakrab ketmayapti.